Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari, yana bitta mijozimizni uylariga shu kitob javon yasab berdik, ko'rishingiz mumkin. Balandligi 220, uzunligi 2 metr. Mana ko'rib baho bersangiz bo'ladi. Mana ichlarini ham ko'rsataman. Mana ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda ham qilingan. Sizlarga buyurtma berishingiz mumkin. Nomerimizni eslatib o'taman. 93 527 36 46 94 600 0019. Yana bitganida kitoblar qo'yib rasmini joylaymiz, Alloh xolasa. Hammanglarga rahmat.